Nima bo'ldi? Yana yer qimirlayapti, chunki biz vulqon kraterda turibmiz. Buni unutmasligimiz kerak. Nahotki vulqon uyg'onayotgan bo'lsa. Ular ham xavotirlanishyapti. Bizning sharqlovchilar xonamizda ham qattiq silkinish sezilyapti, biroq bu zilzila tashkilotchilar tomonidan ataylab amalga oshirilganga o'xshaydi. Nima sababdan? Agar bu yoqda ekan, stadionda suv havzasi paydo bo'lmoqda. Navbat sportchi baliqlarga. Quruqlikda ularga oson bo'lmagandi. Biz hech qachon yirik musobaqalarda bunaqangi suv havzasini uchratmagandik, rostini aytganda. Demak, reportajimizni davom ettiramiz va stadionda ro'y beradigan voqealarni kuzatamiz. Yevropa lasos balig'i, u baliqlar jamoasi nomidan balandlikka sakrash bahslarida ishtirok etadi. Ammo bu sportchi tayyorgarlik ko'rguniga qadar oldingi bahslarni eslab olamiz. Birinchi bo'lib Galaga sakrashni amalga oshirdi va o'z dumi tufayli muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Mevaxo'r Pasha Lichinkasi esa 25 metrlik natija ko'rsatib, bahsda peshqadamlik qilmoqda. Xo'sh, Lasos nima karomat ko'rsatarkan? U hozir butunlay nikoh tusiga kirgan. Demak, bu baliq juda yaxshi sport formasida. Ko'ch mavsum arafasida Lasos yaxshilab oziqlanadi, keyin yo'l davomida ana shu oziqa kuchini sarflaydi. Ayniqsa oqimga qarshi suzib balandlikka sakrashda ko'p kuch sarf qilish kerak. Lasosni 3 barobar kattalashtiramiz. Sarlochinimiz plankani o'z joyiga o'rnatdi. Lasos esa dastlabki sakrashga tayyorlanmoqda. Balandlik 11 metr. Demak, orqa suzuvchilarga tayanib suvdan u otilib chiqyapti. Ko'ramiz hozir. Yo'q, u plankaga yeta olmadi va pastga qulayapti. Xayriyatki pastga maxsus suvli havza qurilgan. Yana bir bor tomosha qilamiz. Tüm suzgichlari katta tezlanish beradi va baliq suvdan go'yoki otilib chiqadi. Boshqa suzgichlar esa muvozanatni saqlashga yordam berishadi. Urinish yomon emas. Ikkinchisi yana ham balandroq bo'lishiga hech qanday shubha yo'q. Keyingi ishtirokchimiz kichik trofe kuchi va balandlik hamon 11 metr. U juda ko'p mashq qilgan va hozir o'z muvozanatini juda yaxshi saqlayapti. Ammo buncha ko'p mashq qilishga ruxsat berish yaxshimikan? Aslida bu sakrashlar nikoh marosimining bir qismi xolos. U bo'lg'usi rafiqasiga yoqish uchun sakrashni amalga oshiradi. U davrda bir kunda 600 martagacha sakraydi. Ajoyib sakrash. Yo'q, avvaliga bu sakrash edi, biroq trofe asta-sekin uchishga o'tmoqda. Buna qasi ketmaydi. Bunday sakrashning bizga keragi yo'q. Ha, bu qush juda osonlik bilan 11 metrni zabt etdi. Ammo sakrash inobatga olinadimi? Hakamlar bu holatga befarq qaramaydilar degan umiddamiz. Bu sakrashmi yoki uchishmi? Ha, ko'proq uchishga o'xshaydi. Ko'ramiz, ikkinchi urinishda Yevropa lasosi bu balandlikni zabt eta olarmikan? Bu ham inson o'lchamiga qadar kattalashtirilgan 11 metr esa odamlar rekordidan 4 barobar yuqori. Ajoyib sakrash, ofarin. Baliq bu balandlikni juda osonlik bilan zabt etdi. Hozircha Lasos ikkinchi o'rinda. Birinchi mevaxo'r Pasha Lichinkasi. Galaga esa ikkinchi urinishni amalga oshiradi. Birinchi marta unga dumi pand bergandi. Bu gal esa boshqacha texnikani ishlatmoqda. Yordam berarmikin? Kuzatamiz. Safar hammasi joyida. Demak, Galaga va Pasha Lichinkasi bir xil natija ko'rsatishdi. Yelkama-yelka desak ham bo'lardi-yu, ammo Lichinkada yelkaning o'zi yo'q. Qarang, qanday sakrash. Birinchi galda yaxshi shunday sakrash mumkin edi-ku. U har bir sakrashda ko'proq energiya yig'adi, so'nggi sakrashda esa paylar ana shu quvvatdan pружинадek foydalanishadi. Shuningdek, muddatdan oldin yiqilmaslik maqsadida oldingi oyoqlarini ko'kragiga tortib oladi. Dum ham bu gal band bermadi. Ideal sakrash. Galaga va Lichinka tenglashib olishdi hamda oltin medalga da'vogarlik qilishmoqda. Lasos esa hozircha 3-chi o'rinda. Aftidan Lichinka 2-chi sakrashga hozirlik ko'rmoqda. Balandlik 26 metr. Qanday dov yuraklik. Bunday texnikaga ega bo'lishni xohlasangiz, ko'proq mashq qiling. Mana sakrash amalga oshirilyapti. Betakror sakrash. Hasharotlar bayram qilishmoqda. Ha, ajoyib natija.
quvonish uchun sabab bor. Bu gal ham hasharotlarga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Hali ular o'zlarining eng mohir sakrovchilari. Burgani bahsga kiritishgani yo'q. Xo'sh, Burga Lasosni medaldan mahrum qilib, Galagani 3-chi o'ringa surib, oltin medal sohibi bo'la olarmikan? Buni qarang. Blanka yana ham yuqorilanmoqda. Oo, 622 metr. Aqldan ozish hech gap emas. Fantastika. Boshqa qatnashchilar orzu ham qila olmaydigan balandlik. Keling, Burganing sakrashini kuzataylik. Juda baland. Biroq u garchan plankadan ancha balandga ko'tarilsa-da boshqa tarafga sakradi. Burga butunlay boshqa tarafga sakradi. Stadion va vulqon butunlay boshqa tarafda. Qanday balandlik! Tomoshabinlar ham lol bo'lib qolishdi. Burga stadionga qaytarmikan? Agar qayta olsa, qayerga tushadi? Yo'q, dengizga tushdi, suvga quladi. Ha, Burgani bahslardan chiqarib yuborishsa kerak. Takroriy lavhani ko'ramiz. Uning orqa oyoqlari baland sakrashga juda moslashtirilgan. Tarkibida dunyodagi eng elastik modda rezivin mavjud. Orqa oyoqlar qo'yib yuborilganda kuchli energiya Burgani oldinga otib yuboradi. Yana bir bor tomosha qilamiz. Oyoqlar ham ko'rinmay ketdi. Orqa oyoqlar xuddi jonli pruzinaning o'zginasi. Burga qonxo'r. Bunday sakrashlar oziqo izlashda juda qo'l keladi, ammo bu hasharot yo'nalishni nazorat qila olmaydi. Yaxshiki uning baxtiga gavdasi qattiq va chidamli moddadan iborat. Suvga ham chidamli. Demak, Burga musobaqalardan chiqib ketdi va mevaxo'r pashalichinkasi oltin medal sohibi. Sutemuz uchlar vakili Galagaga kumush va Lasos balig'iga bronza medali topshiriladi. Bu baliqlarning olimpiadadagi dastlabki medali. Hozircha umumiy hisobda hasharotlar peshqadamlik qilishyapti. Shu bois ular g'alaba gimnini ijro etishmoqda. Jamoalarning umumiy natijalariga e'tibor qaratamiz. Bitta oltin va bitta kumush bilan hasharotlar peshqadamlik qilishyapti. Reptiliyalar 100 metrli yugurishdagi oltin medal evaziga 2-chi o'rinda turishibdi. Sut emizuvchilar jamoasi 3-chi. Musobaqa mezbonlari qushlar hisobida hozircha birorta ham medal yo'q. Qiziq holat. Hasharotlarning shashti baland.